Jizzaxda aka o'z singlisining gaplashib yurgan yigitini pichoqlab o'ldirib qo'yganligi aytilmoqda. Mushlashuv ko'p qavatli uyning aynan mana shu yerda sodir bo'lgan. Qayd etilishicha voqea shu yilning 18-dekabr kuni kechki soat 16:40larda sodir bo'lgan. Ayovsiz mushlashuv pichoqbozlikka aylanib o'lim bilan yakunlanishining asosiy sababi aka o'z singlisining shonini, nomusini himoya qilmoqchi bo'lgan va o'zi bilan olib kelgan oshxona pichog'i bilan ko'krak va qorin sohasiga 2 marta pichoq urgan. Natijada 19 yoshli jabrlanuvchi Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi Jizzax filialida ko'rsatilgan muolajalarga qaramasdan vafot etgan. 20 ga endi kirgandi o'g'lim. U qizni yaxshi ko'rardi. Nima qilayin, yaxshi ko'rardi. 1-2 marta sovchilikka ham boruvdik. Berishmadi sovchilikka. O'shanda chaqirgan qiz o'sha domda oldiga kelib gaplashib turgan. Bolamni akasi kelib pichoqlab o'ldirib ketgan. Shu tez yordamlar kelganda balkim tirik qolarmidi. Bolamni chavaqlab singlisini olib chiqib, sudrab mashinaga tiqib ketgan. Avval qiz kirdi, keyin yigit kirdi ichkariga. O'lgan bola. Keyin akasi yugurib kirdi, hech narsa so'z ham demadi, birdan mushlab boshiga urdi. Bola yiqilganda 2 marta pichoq bilan urib, singlisini olib qochib ketdi. Mashinamda yordam ham ko'rsatmadi. Bola ular mahallasiga bormagan bo'lsa, bizni mahallaga kelib shunday janjal qilyapti. Ushbu jinoyat yuzasidan Jizzax viloyat prokuraturasidan rasmiy izoh olish uchun yetib keldik. 2022 yil 18 noyabr kuni soat 15:20larda mazkur jinoyatni L ismli shaxs sodir etganligi aniqlanib, unga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97 moddasi 1 qismi bilan, ya'ni qasddan odam o'ldirish moddasi bilan ayblov e'lon qilinib, qamoq qolish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Hozirgi vaqtda Jizzax viloyat prokuraturasi o'ta og'ir jinoyatlarni tergov qilish bo'limi tomonidan dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Oysha Murodova, Ilhomjon Yo'ldoshov, Millar dasturi uchun.